Do'stlar, aka ukalar, buqalarni yeyishini qaranglar. Yeyishiga nechi? Jonivorlarni qaranglar turishini. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube ishqibozlari. Bizni kuzatib borayotgan aka ukalar. Bugun biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma mahallasidamiz, aka ukalar. Alimardon akani fermalarida. Горный Altaydan kelgan buqalarni hozir tanishtirishni boshlaymiz, aka ukalar. Bittadan laykni tirsillatib qo'yasizlar. Biz videoni boshladik, aka ukalar. Do'stlar, aka ukalar, biz videoni boshladik. Hozir bir boshdan narx navosini bilib aytamiz. Qanaqa порода, qayerdan kelgan? Jahongir Xorvang, Keling. qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Boshladilaringmi sotishni? Bu qayerdan kelgan? Qayerda buqalari? Bular Rossiya, Горный. Bitta bitta tanishtiringchi. Горный Altaydan kelgan buqalar, ha? Necha yashar bular? Oylik. Ha, necha oylikdan necha oylikgacha? 6 oydan 8 oygacha da. 6 oydan 8 oygacha ekan, aka ukalar. Simmental, Greenford, Mickey Mouse, ha, mana ular. Ha, Mickey Mouse. Смешанный si bor keyin. Gibridi bor, ha? Mana ular qoralar qanaqa bular? Qora angus shoxlisi. Mana bu Angus, ha, shoxlisi. Angus. Obunachilarga necha pulga berib yuboramiz buni? 22 kilo xayrini qilib beramiz o'sha qorani. 22 million kami bor, ha? Kami bor. Mana bu qizillari qanaqa? Bular gibridmi yo? Qizillar Eston. Eston. Eston порода. Eston порода ekan, aka ukalar, mana. Qizillar. Simentali qaysi bu yerda endi? Simmentallar ana shu sariqlarda. Gibrid ular ham, gibridroq. Mana ularchi, bular qanaqa zot? Bular ham simmental gibrid. Simental gibrid. Ana shu kalmik, ana shu bitta. Mana u ya? Ha. Bu kalmik degan variantidan ekan, aka ukalar, mana. U xo'p, qanchadan qanchagacha bo'lyapti narxi buni? Bular 19 milliondan 22 milliongacha. 19 milliondan 22 milliongacha. Necha bosh bor? 21. Bitta joyga bo'lsa 21 dan, ha? Ha, do'stlar, hammasini bitta joyga olaman degan aka ukalar bo'lsa 21 dan berib yuboraman deyapti. Necha bosh bu yerda? Mana to'qolni qaranglar. 47 bosh bor ekan, aka ukalar. Ko'ti uzilmaydi, yana keladi, ha? Yana kelyapti ekan yo'lda, aka ukalar. Buqalarga bir bahoni berib, laykni bosib, Bular Eston порода. Eston. Gibridi qaysi endi bularni? Gibridlar ko'p. Mana bular gibrid. Mana oqlar, ha? Ha, simmental gibrid. Mana u ham simmental gibrid. Ha, mana u ham simmental gibrid bu ham. Ranglari g'alatisidan ekan, aka ukalar. Bitta joyga bo'lsa 21 dan ketdi hammasi, ha? Gibriddan доставка si ichida. Доставка si ichida ekan, aka ukalar. Nima deyapti buqalar? Bitta joyga olaman degan akalar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, aka ukalar. Nomerlari pastda bo'ladi. Bemalol. Mana ular, mana Mickey Mouse. Mana ular Mickey Mouse, ha? Mickey Mouse, ha. Mickey Mouse, mana ular. Tanlab olishga ham bor, ha? Tanlab olish 22 milliondan ekan, xayri bor ekan, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerlar pastda bo'ladi. Manzilni yana bitta qaytarib o'taman. Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma qishlog'ida, aka ukalar, lokatsiyani berishadi. Uzoqda bo'lsalaring lokatsiyani berishadi. Telegram, WhatsApp, onlayn доставка ham bo'laveradi, onlayn savdo ham. Savdo ham bor. Bo'ylari necha endi bularni плюс minusi? Bular biri 10, biri 5 dan biri 15 gacha. Biri 5 dan biri 15 gacha. Zo'r, zo'r. Yeb ichishlari zo'r, ha? Yeb zo'r. Garantiya bor. Garantiyasi bor. Garantiya bor ekan, aka ukalar. Mana to'qollar, to'qol so'raganlarga. Mana shoxlilari. Toza sementali bormi ichida? Toza semental. Toza qonli so'rashyapti-da. Ikkita bor. Bir ikkita bor, a? Greenford ko'proq ekan a bu yerda. Greenford. Xullas, kimga qanaqasi yoqsa kelib tanlab olsalaring ham bo'laverar ekan aka ukalar. Videomizga bittadan like bosib, buqa olaman degan aka ukalarga поделиться qilaverasizlar aka ukalar. Bugun число miz nechi? 25 25 yanvar, yanvar yakshanba. Yakshanba kuni bo'lyapti videomiz aka ukalar. Esdan ham chiqib qolyapti qaysi kunligi. 25 yanvar yakshanba kuni olinyapti videomiz. 2026. Mana uni qaranglar turishini. Do'stlar, videomizga bittadan like ni bosib, поделиться qilib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Bitta joyga bo'lsa hammasini olaman degan aka ukalarga jo'natib qo'yasizlar. 21 milliondan qo'yordi. Ko'ti uzilmaydi ekan, yana kelyapti ekan buqalar aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lib qo'ysalaring birinchilardan bo'lib ko'rasizlar aka ukalar kanalimizda. Bittadan like ni bosib поделиться qilib qo'yasizlar aka ukalar. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, aka ukalar, salomat bo'linglar. Like ni bosib, gumillatib поделиться qilib yuborasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha aka ukalar. Mana shu yerga bitta like bosib qo'yasizlar. Mana buni qaranglar.